Turkiston Avenue bu Qo'qon shahridagi eng yirik premium klass loyihamiz. Sizlarga Turkiston Avenue loyihamiz bo'yicha to'liq ma'lumotlarni aytib o'tamiz va 50 oyga muddatli to'lov asosida uy xarid qilishingizni ham taqdim qilamiz. Ushbu loyihamiz umumiy 3 gektarga qurilyapti va bundan 1,7 gektariga yashash zonalari qurilyapti. 1,3 gektariga esa детский площадка, yashil zona, dam olish maskanlari va albatta парковка ga ajratilgan. Qurilish jarayonlariga keladigan bo'lsak, umumiy qurilish jarayonlari jadallab ketmoqda va yil yakuniga A va B bloklarimizning bitirish rejalashtirilgan. Hozirgi kundagi eng aktual muammolardan biri ko'p qavatli binolarda gaz muammosi. Lekin Turkiston Avenue loyihamizdan xonadon xarid qilsangiz, xavotirga o'rin yo'q, chunki ushbu loyihamiz 100% gazlashtirilgan. Ushbu xonadonlarimizni siz muddatli to'lovga 24 oydan 50 oygacha xarid qilishingiz mumkin yoki naqd pul evaziga 22% chegirma bilan xonadon xarid qilishingiz mumkin. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga telefon qiling. Sizlarni sotuv ofislarimizda kutib qolamiz. Xonadonlarimiz chegaralangan.